Qur'on bilan qasam ichish joizmi? Bismillah va salatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Qur'on bu Allohni kalomi degan ma'noda bo'lsa joiz bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kim agar qasam ichayotgan bo'lsa Alloh bilan qasam ichsin yoki tashlasin, qasam ichmasin. Allohdan boshqa nom bilan qasam ichishlik bu shirk bo'ladi bu. Endi Alloh bilan qasam ichishlik degani Allohni ism sifatlari bilan qasam ichishlik, Allohni ismi va sifatlari bilan qasam ichishlik. Mana bu Qur'on Allohni kalomi. Kalom Alloh taoloning sifatlaridan biri. Shu ma'noda bo'lsa, ya'ni Qur'onda ikki xil ma'no bor. Qur'on degani o'sha Allohni kalomi ma'nosi bor va Qur'an al-fajr degandagi Qur'ondan maqsad tilova. Bu insonning ishi. Albatta bu Qur'onga degani insonning ishi nazarda tutilmaydi, balki Allohning kalomi. Ya'ni Qur'on deganda biz nima tushunamiz? Kalamullohni tushunamiz, kalamulloh deb. Ba'zi hatto bizni xalqimiz kalamulloh ham deb aytadi buni. Allohning kalomi deb. Shu ma'noda bo'lsa joiz bo'ladi. Ya'ni Qur'onga qasam ichishlik, Allohning kalomiga qasam ichishlik bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Agarda Qur'on degani insonni tilovat qilish ma'nosida bo'lsa, joiz bo'lmaydi. Lekin Allohu alam, zohir ma'noda ko'proq shu insonni tilovat qilish emas, balki Allohning kalomi tushuniladi, shuning uchun bunga joiz bo'ladi qasam ichsa. Undan yaxshirog'i Allohning o'zi ismi bilan qasam ichgan, yana ham yaxshiroq bo'ladi, Allohu alam.